Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfonim. Kommersant axborot agentligining Washington Post tomonidan tasdiqlangan aniq ma'lumotlarga ko'ra, Jo Biden Ukraina sababli yuzaga kelayotgan vaziyatni oqibatlariga aniqroq yangi urushga tayyorgarlik ko'rish maqsadida ASEAN mamlakatlarini barchasini Amerika Qo'shma Shtatlarining poytaxti Washington shahriga taklif qilgan va mazkur uchrashuv summit shaklida 12-13 aprel kunlari Washingtonda bo'lib o'tadi. Endi shu yerda ASEAN haqida qisqacha. ASEAN bu Janubiy Sharqiy Osiyo mamlakatlari assotsiatsiyasi bo'lib, uning tarkibiga Brunei, Vietnam, Indoneziya, Kambodja, Laos, Malayziya, Myanmar, Singapur, Tailand va Filippin kabi davlatlar kiradi. Kommersantning ishonch bilan yozishiga ko'ra, Jo Biden Ukraina urushi bo'yicha paytdan foydalanib, Xitoyni oyoqqa turgani uchun bu davlatlarni o'z tomoniga og'dirib olishga aynan mazkur summit bahonasida urinib ko'radi. Undan keyin ASEAN davlatlarini Xitoyga qarshi qo'yib, o'zi bu davlatlarning barchasiga qurol yetkazib berishni boshlaydi. Ayni paytda Oq uy bularni hech birini inkor qilgan emas, sababi Xitoy shu Ukraina urushi sababli o'zining pozitsiyasini to'liq Rossiya tomonida ekanini ko'rsatib bo'ldi va u Amerika Qo'shma Shtatlariga endi Tayvanga aralashayotgani uchun avvalgidan ham yirik qarshilik ko'rsatuvchi davlatga aylandi. Kommersant agentligi xabarlarga qaraganda Washingtonga Biden taklif qilgan dunyoni bo'lishga qaratilgan bu summitga Filippin prezidenti va Myanmar hukumati vakillari kela olmagan. Qolgan boshqa barcha davlatlar rahbarlari allaqachon Washingtonda. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Muhtaram yurttoshlar, siz bel, oyoq, tizza va grija og'riqlaridan charchadingizmi? Unda sizga revmatizm, artrit, artroz, podagra, bo'g'im og'riqlari, bo'g'imlarda suyuqlik yetishmasligi, suyak sinishi, operatsiyadan so'ng tez tiklanish, umurtqa pog'onasidagi og'riqlar, grijani asoratsiz tez fursat ichida davolashda Xitoy tabobat olamida tan olingan demokni tavsiya etamiz. Mahsulot sizni qiziqtirsa, kommentariyadagi manzil orqali darhol buyurtma bering. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish bepul. Bizda to'lov siz mahsulotni qo'lingizga olgandan so'ng amalga oshiriladi.